Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. SSR xalq artisti Vladimir Etush 97 yoshida vafot etdi. Etush 1922-yilda Moskvada tug'ilgandi. 1940-yilda Shukin nomli bilim yurtiga o'qishga kirgan. 1941-yilda 2-jahon urushida ishtirok etish uchun frontga otlangan. 1943-yilda og'ir jarohatdan so'ng urushdan qaytgan Etush 1945-yilda Vaxtangov nomli teatrga o'qishga qabul qilingan va bu yerda 70 yildan ortiq mehnat qilgan. Vladimir Etush 150dan ortiq filmlarda ishtirok etdi. Leonid Gaydayning Kavkaz asirasi, 12 stul va Ivan Vasilyevich kasbini o'zgartiradi komediyalaridagi rollari unga shuhrat keltirgandi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.